Aleyküm selam. Siz şu havariciler doğrusunda savarım vardı. Yani havariciler misal için Ali radıyallahu anhuna deyince yani şey günah kılgan sen deyişedi ki kafir sen deyişedi. Lekin ondan keyin o'sha narsaga 3 ta narsani sabab qilib ko'rsatishadi. Lekin 3 ta narsani sababini Ali roziyallohu o'zi ham borib, misol uchun uni isbotlab beradi. Nima sababdan u ishda qilganligini, ya'ni Muoviya roziyallohu bilan nima bo'lganda, nima uchun sulh tuzganligini, nima uchun nima bo'lganligini isbotlab beradi. O'shanda ham qanchadir o'sha nimaga keladi? Insofga. Insofga keladi. Lekin qolganlari shu holatda. Ularga nima sabab bo'lgan? O'sha nima bo'lmasligi, ya'ni qanday yana qo'shimcha Ali roziyallohu anhu hamdalar nima bo'lganda? Rahmat. Xavorijlarning chiqishligi siyosiy. İslami tushunchada İslami matnlar ularni Hazrati Ali'ga qarshi chiqishliklariga turtki bo'lmagan. Asosan Hazrati Ali'ga qarshi chiqishlariga sabab siyosiy bo'lgan. Ya'ni iqtidorni xohlashgan edi ular. Ular bir narsaga ega bo'lmoqchi edi. O'sha egalikdan mahrum bo'lganligi uchun Ali'ni kofir qilib qo'ya qolishdi. Biz noto'g'ri tushunyapmizmikan deyishmadi. Ular bir maqsadli odamlar edi. Nabi alayhi salatu vesselamdan bularni chiqishligi to'g'risida yahrujuna qawmun ya'ni bir qavm chiqadi hudasaul ahlam sufaaul asnan yoshlari yosh bo'ladi aqllari past bo'ladi ya'ni eng go'zal gapni gapirishadi-yu qalblarida bo'ridan ko'ra vahshiy narsa bo'ladi kabi gaplarni gapirganlar ana shu hadislarda aytilishiga sabab bo'lgan odam Zulhuvaysiylik odam. Mashhur hodisa bu. Payg'ambar alayhi salatu vasallam yombi tillolarni taqsim qilayotganlarida keldi-da ya Muhammad i'dil dedi. Fa innaka lam ta'dil dedi. Adolat qilsan adolat qilmayapsan dedi. Yana boshqa rivoyatda ittaqillah dedi Rasulullohga. Gaplari hammasi chiroyli gaplar. Adolat qil. To'g'ri gap. Chiroyli gap. Allohdan qo'rq. To'g'ri gap, chiroyli gap. Lekin Rasulullohga aytiladigan gap emas-da bu. Nima uchun aytayapti buni? Bu ichidan o'tayotgan o'zini taqvodor ko'rsatish maqsadi yo'q buni. Bunga tilla yetmagan. Taqsimotda bunga berilmagan. Menga ham ozgina bering deyishi o'rniga Rasulullohni ayblab qo'ya qoldi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam keyin aytdilar shunaqalar chiqadi. Chiqishligining maqsadi siyosiy, tabiat shunaqa odamlarda. Pul uchun hamma narsani qiladigan odamlar. Mansab uchun hamma narsani qiladigan odamlar. Xotin uchun har narsaga tayyor odamlar. Ular Hazrati Ali radhiyallohu anhu ga qarshi chiqishlari avvalo urushaylik deganlarda yo'q degan odamlar. Muoviya radhiyallohu anhu bilan bo'lgan o'sha Siffin hodisasi. 7 kun 8 kun davom etgan hodisa. Oxirgi kunlarda Hazrati Ali'nin qo'llari baland edi. Baland kelib turardi. Ashtar degan qomondan bor edi. Imom deganlar Hazrati Ali'ga, "Menga peshindan keyinga muhlat bering, olaman" degan. Ozgina qoldi degan. Oxirgi kunda ham birinchi kuni Ashtar qomondan bo'lgan, oxirida ham shu bo'lgan. Deganda maslahat qilganlar Hazrati Muoviya tomonidan Mushafni o'rtaga qo'yaylik, kitob bilan hal qilaylik, urush to'xtataylik degan taklif kelgan. Ashtar aytganki, taklifga ko'nmang degan, qo'limiz baland degan, yutamiz degan. Hazrati Ali maslahat qilganlar. Maslahat qilganlarda xavorijlar keyinchalik xavorij bo'lib chiqib ketganlar. Urushmaymiz deyshgan. O'zlari aytishgan, mayli so'fga kelamiz deyshgan, kitobullohni o'rtaga qo'yamiz deyshgan. Ularning gapiga kirib bo'pti deganlar Hazrati Ali. Ashtarga to'xta deganlar. İltimas degen de yok degenler, tohta degenler, uruş tohtatı degen. Kim iki tamamlı ortasında tahkim hadisesi de Amr ibn As radıyallahu anhunin yani siyasi dahalikleri yutup gitgenden keyin haligi havarişler indi Hazreti Ali'niye natoluge çıkarış başlasıken. Özleri yok dedi başıda. Uruş eylik degen de yok degenedi. Siyasi masalada yutkizib qo'yganlari uchun alamni yana Hazrati Ali'dan olishga boshlashdi. Fundament siyosiy edi. O'shaning uchun orqaga qaytolmadi ular.
Fundament matnni noto'g'ri tushunib, ilmiy asosda bo'lgandaydi, samimiy bo'lgandaydi. Hazrati Ibn Abbosning da'vati bilan 2000 tasi tavba qilgandek qolganlari ham tavba qilardi. Samimiylar tavba qildi, noto'g'ri tushunibmiz dedi. Muaviya radhiyallohu anhu ga mu'minlarning amiri Ali bilan Muaviya o'rtasidagi sulh aqnomasi deganda Muaviya aytganlar, mu'minlarning amirini o'chirib tashla deganlar. Biz hali bayat qilmadik-ku senga deganlar. Senga bayat qilib seni mu'minlarning amiri deb tan olganimizda keyin yozasan buni. Hozir sen amir emassan menga deganlar. Hazrati Ali uni o'chirganlar. Keyin xavorijlar shuni ta'na qilishdi. Mana shu aynan shuni ta'na qilishdi. Sen amiril mu'mininni o'chirding. Demak sen amirul kofirinsan dedi. Shu gapni gapirishgan. Ibn Abbos borganda ham gapirishgan radhiyallohu anhu va Hazrat Aliga ham gapirishgan. Keyin bunga dalil qilib Hudaybiyya g'azovatida payg'ambar alayhi salatu vasallam Rasulullohni o'chirganlarini dalil qilishgan. Dalil. Kitobdan emas, sunnatdan dalil. Payg'ambar alayhi salatu vasallam Qur'onning manbai, u kishi orqali keldi bizga. Rasululloh o'zlarining Rasululloh degan sifatlarini qog'ozdan o'chirdilar. Nima uchun? Sulh uchun. Rasululloh afzalmi, Ali afzalmi? Rasululloh afzal. Ali Rasulullohning ishini qildi, sulh uchun o'chirdi amirni. Qabulmi deydi? Qabul deydi. Ibn Abbos aytganlarida. Ikkinchi ta'na nima edi? Nima uchun Jamal hodisasida, ya'ni bularda shunaqa hodisa bor, xavorijlarda yana bitta tabiat. Bir masalada yutqizib qo'ysa, boshqa masalani ko'tarib keladi. Jamal hodisasi Siffinda ko'taradigan mavzu emas edi. Siffin masalasini gaplashtirdi bular. Hazrati Aliga qarshi chiqqan xavorijlarning qarshi chiqishiga sabab bo'lgan narsa Siffindagi hodisa edi. Muoviyaning bay'at qilmagani edi. Jamalni ko'tarishyapti. Nimaga Jamalda, Jamal hodisada biz g'alaba qildik-ku, g'alaba qildik-ku, asr olmadik. Nimaga o'lja olmadik deyishgan. Deganda Ibn Abbos aytganlarki, ular bizni musulmon birodarlarimiz, Oysha onamizni asr olasizlarmi deganlar. Oyshani annabiyyu avla bil mu'minina min anfusihim va azvajuhu ummahatuhum. Qur'onning matni bilan payg'ambarning ayollari mu'minlarning onalari deyapti Alloh taolo. Onangizni asr olasizmi? Onangizni o'lja olasizmi? Ha desangiz kofir bo'lasiz Qur'onga ko'ra. Yo'q desangiz Ali to'g'ri qilganini tan olgan bo'lasiz. Ikkalasida ham xatosizsiz, xatodasiz dedilar. Ular bir-birlariga tikilishgan. Tan oldik deyishgan. Uchinchisi tahkim. Nima uchun Allohning kitobini odamlarni qo'liga topshirib qo'ydingiz? Allohning kitobi hukm qilish kerak bizga deyishdi. Xuddi shu gapni Hazrat Aliga ham aytishgan keyin. Hazrat Ali aytganlarki, qorilarni olib kelinglar deganlar. Xavorijlar ichida qorilar bor. Qorilarni yig'ib olib kelganlar, mushafni olib kelinglar deganlar. Mushafni olib kelib o'rtaga qo'yib turib, ihkim deganlar, hukm qil deganlar. Qur'onga. Odamlar hayron bo'lgan, qanday qilib Qur'on hukm qiladi? Aslar aytyapsizlarki, hukm qilsin, kitobulloh deyapsizlarki, mana kitobulloh deganlar. Ha shuni biz hukm qilamizmi deganlar? Ha biz. Endi shuni er xotin munosabatlarida shu kitobda Hazrat Ibn Abbos ham Ali radhiyallohu anhu ham shu misolni keltirganlar. Wa in khiftum shiqaqa baynahuma fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma. Er xotinning o'rtasidagi shiqoqni ajrashib ketishlikni hal qilsanglar, er tomondan bir hakam, ayol tomondan bir hakam chaqiringlar. Ular islohni xohlasa, Alloh ularni muvaffaq qiladi degan oyat. Er xotinning o'rtasidagi masalaga ki Alloh taolo ikkita hakamni rozi bo'lyapti. Butun ummatning qoniga biz rozi bo'lsak nima? Xatosi bor. Qur'onga ko'ra qilyapmiz bu ishni dedilar. Mana shu Qur'on hakam bo'lsin dedinglar, mana Qur'onda shu gap bor dedilar. Hazrati
Abbas ibn Abbas radıyallahu anhumonning gaplari bilan 2000 odam tavba qilgan shuddi. Nimaga samimiy bo'lgan ular? 4000 ta odam tushunib bilib turibdi, lekin siyosiy yutuq yo'q. Bizga bir narsa ber degan da'vo bor. Qolgan 4000 ta. Keyin Ali radıyallahu anhu kelib o'zlari da'vat qilganlar. Xuddi shu misollarni aytganlar. Keyin 4000 ta odam zohirda ko'rinishda tavba qilgan ko'ringan. Ha bo'pti deyishgan. Kelib Kufaga kirishgan. Bular o'zi Siffindan, Siffinda jang tugab Kufaga kelayotgan paytlarida Haruroga kirib qolgan odamlar. Hazrat Aliyga itoat qilmay, yarim yo'lda tashab ketgan odamlar. Biz haqmiz degan. Bularni Kufaga kirib olib kelgan Hazrat Ali o'zlari. 4000 ta odam Kufaga kirib olib, xalqning ichida Hazrat Ali'ni tavba qildi bu, hukmda xato qilganini bo'yniga oldi, shuning uchun keldik deb gap tarqatishgan. Gap shaharda qaynagan. Hali bu yoqdan eshitilyapti, hali bu yoqdan eshitilyapti, nima qilishi bilmaydi hech kim. Hazrat Ali radhiyallohu anhu juma kuni xutbaga chiqib, mavzu xavorijilik bo'lgan. Aytganlar, xavorijlar kirib keldi ichimizga. Payg'ambar alayhissalotu vasallam va'da qilgan odamlar ichimizda yuribdi. Qo'shilmanglar ularga. Ular haqida hadislarda ular jahannamning itlari haqida gaplar bor deganlar. Shu gapni gapiryapsizlar, bir odam o'rnidan turib la hukma illa lillah deb baqirgan xutbada. Ali xutbadalar pastda turib la hukma illa lillah, inil hukmu illa lillah. U yoqdan bitta sakrab turib gapiryapti, bu yoqdan bitta sakrab turib gapiryapti. Kimga? Aliga. Bahsda yo'q. Bahs tugadi, mavzu keldi, yana yangitdan o'sha mavzuni ko'tarishyapti. Mana shu bizga muhim omil. Bugun bahs maydonida xuddi shu taktikani qilishadi. Javobini berasiz, montaj qilib tarqatishadi, yana tarqatishaveradi, yana javobini berasiz, ozgina turgandan keyin yana tarqatishaveradi. Bir xil tabiat. Payg'ambar alayhissalotu vasallam bularni tabiatli insonlar ekanligiga urg'u berganlar. Tabiati shunaqa. Sufahaul ahlam, kalla ishlamaydi. Kallada ishkol bor. Sufaha, safih nima edi? Zarar foydani ajrata olmaydigan odamga safih deyiladi. Aytayotgan gapi go'zal gap, natija nima? Zarar foyda farqi yo'q, men haqqi gapirsam bo'ldi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam haqni gapirishlik o'rni kelgan paytida zararni ko'rsalar indamaganlar. Aytganlar shuni. Seni qavming noto'g'ri tushunib qolishligini xohlamaganim deydi, ya'ni mulohaza qilmaganim deydi, Ka'bai Muazzamani eshigini pas qilib, xatimni bitirib qo'yardim deganlar. Odamlarning gapini e'tiborga olganlar, qilsam shu ish bo'ladi deb. Madinai Munavvarada 300 dan oshib munofiq bor edi. Nomma-nom bilardilar munofiqligini. O'ldirmaganlar. Nimaga desa, Hazrat Umar aytganlar, o'ldirsak o'zini sahobalarini o'ldiryapti degan gap tarqaydi atrofga deganlar. Bir ishni, bir gapni, bir faoliyatni qilishdan oldin oqibatini o'ylash ahli sunnaning ishi. Menga nima bo'lsa bo'ldi, men gapiraveraman haqni, oqibati meni qiziqtirmaydi deyish xavorijlarning ishi, sufaholarning ishi. Sufahaul ahlam sifat shu. Tabiat shunaqa ularda. Tabiat. Ular dinni yaxshi bilganidan emas u. Ularni ibodatini oldida lol qolasiz. Ibodati qoyil. Taqvosi qoyil, mashalloh, inshaalloh og'zidan tushmaydi. Dunyoga berilmagan. Lekin matnni to'g'ri tushunmaydi. Aql pas. Aql dunyoqarash tushuncha pas. O'sha tabiat ularni Hazrat Aliga qarshi chiqishlikka undadi. Hazrat Ali radhiyallohu anhuga qilich urgan odam Abdurrahmon ibn Muljim. Shu asli tarixchilar aytadi, xotinni deb o'ldirgan. Bir xotinni yaxshi ko'rib qolgan, juda chiroyli ayol bo'lgan. Uni akasini Nahravonda xavorijlarning safida bo'lganligi uchun jangda Hazrat Ali o'ldirgan. Ya'ni Hazrat Ali'ni qo'shinidan halok bo'lgan. Uni qasdi uchun qiz qasd qilib qo'ygan ekan. Abdurrahmon ibn Muljim kelib savchi bo'lgan paytida qiz aytgan, mahrimga degan 2000 dinor berasan degan.
va Ali'ni o'ldirib berasan degan. Shuning uchun Makka mukarramada 3 ta odamni to'plab, 2 ta odamni to'plab, Ali'ni men o'ldiraman, Muoviya bilan Amr ibn Osni ikkalovingni ol degan. Bularni o'ldirsak ummat fitnalardan qutuladi. Eng katta kofir boshlar bular, tog'utlar bular deb ularni ko'ndirgan. Tagida xotin bo'lgan. Uni berkitgan. Tabiat shunaqa. Va borib qilgan ishidan savob umid qilgan. Ana shu tabiatga oboradigan narsalardan ham ehtiyot bo'lish kerak. O'sha g'urur o'zini haq deb boshqalarning gapini qabul qilmaslik, salafni haqiqiy fahmidan chekinib, shaxsiy adovatida ahli bid'atga tushib qolishlik Hazrat Ali radhiyallohu anhu ga ergashmasliklarga sabab bo'lgan. Siyosiy, ya'ni ma'ishiy, ijtimoiy masalalar yuzasidan ergashmagan. Shariat, Qur'on, sunnat Hazrat Ali'ni haqligini isbotlab turibdi. Unga qarshi matn yo'q, bahs yo'q, bahsga kelib gaplashishga odam yo'q. Visir-visir ichkarida odamlarning ichida. Kel yuzma-yuz gapir gapingizni gapirmaydi. Buni bizga bilishimizni muhimligi, demak, bugun ham o'sha tabiat yuribdi ichimizda. Shuning uchun bilib qo'yishimiz kerak. Tushunarlimi?